Assalomu alaykum, yaxshi. Sizlar sizlar ayoningiz muborak bo'lsin. Siz zo'r narsa topib qo'ydingiz. Kamin tushgina yozib keldik. Elektr barchiligi jo'natib qo'yamiz. Mana bu narsa nima deymiz, og'aril. Yonib, ustaki olov bo'lib, kak olov o'tyapti. Bu o'zi mana bu yasama guluch tilagan Xitoydan olishni kutayotgan ekan. Mana bu havo o'tadimi desam, kolonka ekan. Bu yerdan freskalanib qolar ekan sizlar. Bilmayman, assalomu alaykum. Xullas, fleshkaga ovoz yozib olib, var-var qilib yurib-yurgansizlar. Okey, elektrobaykdan qanaqa ovoz chiqarsa bo'ladi, deb ko'p so'raysizlar. Mana mana shu narsa shunaqa holatgan odamlarga mana shu qo'l keladi deb o'ylayman. Istilib qo'ygan bo'larmi deydi, savolda. Shunday kayfiyatimni ko'tarib yubordi, ko'rib o'zim ham hayron qoldim. Elektromototsikl haydaydigan birodarlarga jo'natib qo'yamiz, fleshkaga audiosini yozib olib, angliyachaga yozib shuni qo'yib yuraversangiz bo'lar ekan. O'lib qoldim bu narsaga. Qalay o'kina. Shukrilarni gamet yozib o'tdingiz, kutib qolaman. Qo'ygan bo'larmidingiz, siz nima deb o'ylaysiz?